Mana shu o'sha biz aytgan qora suv kanali ekan. Lekin kattagina kanal ekan, kichkina emas ekan. Mana bu biz aytgan zavod, doim ko'rib o'tadigan zavod. Demak, ko'rinmas ekan. Zavod ko'rinmas ekan. Hoy. Tuzilib qoldi, shoshib qoldik. Bu tarafda qora suv kanali, bu tomonda zavod qoldi. Bittasini olgunicha bittasi o'tib ketib qoldi. Lekin kanal katta ekan, kichkina emas ekan. Va buni bilib oldik, kattaligini. Tushundik. Bu yerdagi shu firmami, bu zavodmi, nima shuni bilish kerak. Xudo xohlasa, nasib qilsa yo'limiz tushib qolsa, ichiga kirib olish kerak.